Karşı çorup koyalımız şimdi. Assalomu alaykum onajon. Bugungi shodona kuningiz bilan sizni tabriklaymiz. Bir savolimiz bor. Har doim mana shu onajonlarimizni tug'ilgan kunlarga bo'lganimizda doim bir savolni berish yaxshi ko'ramiz. Bugun bizni mana bu yerga sizning qarshingizga kim taklif qildi deb o'ylaysiz? Kimning taklifi bilan biz hozir sizning oldingizda turibmiz? Qizim bilan. Nechta farzandingiz bor? Kim ismlari bilan ayting mayli? Ixtiyorlarimiz. Qizingiz qayerda? O'g'lingiz qayerda? O'g'lingiz qayerda? Koreyada. Hozir mana shu onajonimni bugungi shodona kunlari bilan o'zim uzoqda musofirda yurganligim sababli mana singlim bilan borib ajoyib bir xursandchiliklarga, bir ko'ngillarga quvonch ulashib bugungi shodona kunlari bilan ishxonada ekanlar güzel qilib xursandchiliklarga boy qilib tug'ilgan kunlarni, shodona kunlarni chiroqlab o'tkazib beringlar, bir esdalikda eslar oladigan qilib o'tkazib beringlar deb o'g'lingiz niyat qilgan ekanlar. O'g'lingiz hozir musofir yurtda, uzoqda, sizdan ancha uzoq yurtda yurgan ekan. Masofadan uzoqda bo'lsa ham, lekin qalban onajon oldingizda doimo siz bilan birga hamohang yurib turar, bizga ko'p gaplarni aytib yuboradilar. Ko'proq onajonimni yaxshi ko'rishimni aytinglar. Onajonim doimo boshimizga sog' bo'lsinlar. Biz qayerda bo'lsak ham mana shu onajonimiz uchun yashaymiz. Onajonim bizni duo qilishdan hech qachon charchamasinlar. Chunki onajonimning duolari orqali biz mana bu musofir yurtda yurgan ishimiz, hayotga bo'lgan yashashimiz zavqi yanada ortadi. Hech qachon duo qilishdan charchamasinlar. Doimo boshimizga sog' bo'lsinlar deb onajon mana shu ajoyib guldastani sizga berib yubordi. O'g'lingiz bilan qabul qiling. Bundan tashqari onajonimning hayotlari doimo shirin bo'lsin. Biz oldilarda bo'lgan kunimiz bor, oldilarda bo'lmagan kunimiz bor deb hayotlari doimo shirin bo'lsin, totli bo'lsin deb ajoyib tort ham berib yubordilar. Yana bir narsa aytib yubordilarki, onamning hayoti doimo shirin bo'lsin. Biz oldida bo'lgan kunimiz bor, uzoqda bo'lamizmi, yonlarda bo'lamizmi, doimo hayotlari shirin, kelgusi hayotlari totli bo'lsin. Mana ajoyib tort ham berib yubordilar, buni ham ularga qabul qilinglar. Onajon, xursandmisiz? Xursandman. Kutgandingizmi shunaqa bir surprizga boy bo'ladi, bir ishxonamizga bir qanaqa bir sovg'a bo'ladi, bir xayrli zot qizga qanaqa bo'ladi deb o'ylagandingiz? Bir taassurotlar bilan bo'lishingiz bilan. Ko'rsa kutmaganim, shu qizim kelishir obetkash. Mana o'tirdi, mana o'tirdi, shu xayolimni o'tkazdim. Keyin nayracham. Ayiq kelmadi deganini sezdim. Sezdim. Bizani kelishimizni sezganingizmi yo faqat ayiq keladi deb o'ylaganingizmi? Ayiq keladi deb o'ylaganingizmi? Bugungi o'g'lingiz tomonidan ushbu surprizni bizning Vovkin UZ jamoamiz boshligidagi Mehribondan tabrik loyihasi a'zolari, agar sizning ko'nglingizga o'g'lingiz boshligida, mana farzandlaringiz boshligida ozgina bir ko'nglingizga quvonch ulashgan bo'lsa, kayfiyatingizni ko'targan bo'lsak, biz bundan juda ham xursandmiz. Onajon, o'g'lingiz bizga yana bir narsani tayinlab yubordilar. Onajonimning ko'ngillari bo'yicha baribir yig'lab yuboradilar. Men o'zim borsam ham yoki sizlarni o'zlaringiz borsangiz ham onajonim baribir xursandchilikdan yig'lab yuboradi. Bu yo'q ko'zdan chiqqan yoshlar, albatta sevinch yoshlari, xursandchilik yoshlari, sog'inch yoshlari hisoblaymiz. O'g'lingiz bizga bir narsani tayin qilib keldilarki, biz har doim tug'ilgan kunlar bo'lganda aytamizki, onajonlarimiz hech qachon kasal bo'lmasinlar. Doimo xursandchilik davrlarida mana shunaqa kasbdoshlar bilan birgalikda doimo xursandchilik kayfiyatida yursinlar degan maqsadda hozir bizga mana kameralarimiz turibdi. Mana shuncha hamkasblaringiz, oila a'zolaringiz oldida hech qachon kasal bo'lmayman. Doimo shunaqa kayfiyatda oila a'zolarim bilan, ana hamkasblarim bilan doimo shunaqa kayfiyatda, yaxshi kayfiyatda doimo bo'laman deb va'da berasiz. Biz sizni kutamiz. Marhamat onajon. Va'dangizni kutamiz. Katta rahmat. Nasib bo'lsa kasal bo'lmaslikka va'da beraman. Bachalarim uchun, nevaralarim uchun, o'g'illarim uchun.
Sizlərim sağ olun. Rahmat. Kesenmen demek, balam kesenmen demek, halı yamanmen demek, tamam olamam. Canu cehanım benim, gülü reyhanım benim, sulu bar yapman demek, tamam olamam. Yo'q, tomonidan tayyorlangan osh bo'lsa, hozir mana Koreya davlatidan o'g'lingiz bilan telefon qilib bo'lansa harakat qilib ko'rdik. Mana bu onajonimni xursand qanday qilsak xursand bo'lamiz, qanday qilsak onajonim xursand bo'ladi kayfiyatlariga kayfiyat qo'shamiz degan maqsadda o'g'lingiz bilan taxminan bir hafta o'ngundan buyon mana shu yerga kelishni rejalashtirdik va ushbu g'oyani o'g'lingiz tomonidan ssenariy yozilgan. Hozir mana o'g'lingiz sizni kuzatmoqda. Mana bitta kameraga olib qo'ying. Mana hozir Koreya davlatidan. Bugungi qahramonimiz bizni tashkilgan. Hozir u yoqda maska bilan yurish joriy etilganda. Marhamat, ixtiyor mana onajonimizga bemalol dilingizdagi dil izhorlaringizni, samimiy tilaklaringizni bugungi baxtli kunlarda qanaqa shirin gaplar bo'lsa, marhamat. Assalomu alaykum, onajon, yaxshimisiz? Sog'liging yaxshimi? Bo'lang bilasiz, Murakbek onajon. Rahmat, bacham. Sog'liging yaxshimi? O'qishlaring qanday yaxshimi? Bunaqa kunlarni ko'pini ko'ring, qara bo'lgan kunlarni ko'pini ko'ring. Rahmat, bacham, rahmat. Qochib qolganingiz sizga yaxshi emas. Siyaz. Siyaz, siyaz, xosmiyim aslida. Ha, siyaz, o'zingiz yaxshi. Endi yaxshi, marhamat. Alo. Normalmi? Alo. Ha, eshitilyaptimi? Xo'p, qolapti. Sizdan qaysi telefon qilaman? Boshqadan qilamiz. Endi u yoqda antenna yaxshi emasmi? Bizda antenna yaxshi emasmi? Bo'lgan kunimizcha mana bu hamkasb bilan kimdan yaxshi tarbiyalar eshitamiz? Keling. Bozan kim? Kim? Bungacha. Marhamat, mana kamera qarab bemalol tortasiz. Mana bugun bizlar uchun qadrli kelin. Bizlar uchun qadrli va aziz dugonamiz, opamiz, muhabbat opam tug'ilgan kunlari ekan. Bunaqa mashaqqatli ishni kasbdoshlarimizdan biri ekanimiz hammamizga iloyim shaxsan muhabbat opaga qudrat, sog'lik, salomatlik. Mana shu o'g'illari, ixtukamiz Koreyaga ekan, ishlariga doim omad. Farzandlarini boshiga sog' bo'lsinlar. Qarshi chiqmaymizmi hamka? Ko'rib turibmiz, yana bir motorga turib ko'rdik. Boshlaymiz. Marhamat, bajon. Sağ salamat bo'lsin. Qishlar yaxshi tugatib kelgan, shu stoliga sig'ilishi yo'q. Qilamiz sizlar. Sağ salamat bo'lsin. Sağ salamat bo'lsin. Nayra chay, sog' bo'lsin, keling. Katta bo'lsin. Katta bo'lsin.
Yana qaytib o'g'li bilan bog'lanishga harakat qilib ko'rdik. Marhamat, ixtiyor. Mana bir sil yozib. Ixtiyor, eshitmoqchisiz? Ha, eshitmoqmiz. Sizni hammamiz eshitib turibmiz. Qachon qolasizlar? Ana yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshi sog'lom. Yaxshi sizlar. Lekin yaxshimi? Rahmat. Eshitdingizmi? Yaxshi, yaxshi. Rahmat, yaxshi. Xudoga shukr. Ishlaring yaxshi. Bugun Murad Bisonajon bir kichik surpriz tayyorlaganimiz uchun. Rahmat. Sizlarga salomlarman. Rahmat. Bunaqa bugun kunlar kelib ko'ring onajon. Rahmat bacham, rahmat. Xudo xolasa kelasi yil sifatlagan nasib etsa. Rahmat. Qat tayyorlarga olib boraman, xudo xolasa yaxshi. Yaxshi. Sizlar qo'ynash gaplariga. Mana Koreya onajon mana shu yer xohlasak kelasi yil o'tib kiraman shu yerga Koreya. Nasib Koreya. Mana hozir biz yana bilmadik. Qachon oxirgi marta bir yaxshi so'z hozir aytmoqchiman. Bu so'zlarni qachon aytganingiz bilmadik. Balki bugun aytgandirsiz. Balki 1 soat, 2 soat oldin aytgandirsiz. Balki aytgan bo'lishingiz mumkin. Xitor, hozir mana onajonimizga yana bir marta onajon sizni yaxshi ko'raman deb ayting. 100 marta. Onajon sizni yaxshi ko'raman. Qarshi so'z qo'yamiz endi yana bir marta. Manam yaxshi ko'raman o'g'lim. Hammalaringizni. Dunyo turgan chatring onadan. Rahmat, rahmat. Mana qo'lyan kulani. Ha, rahmat o'g'lim. Birga bo'laylik. Onajon xursandmisiz? O'g'lingiz tomonidan mana farzandingiz tomonidan shunday qarang, onaga mehr berilgan ekan, shunday e'tibor berilgan ekan, hayotimizda omillar ko'plab guvoh kelamiz. Ajrim yo'q, qassa ajrashib ketayotgan oilalar bor, yoki onani o'g'ilga, yoki o'g'ilni onaga keraksiz bo'lgan holatlarni necha marta kuzatamiz. Mana tunlari bedo berib Alloh aytganlaringizni onajon, halol luqma berib boqqanlaringizni, yemay yedirganlaringiz, mana shu farzandlaringizni shu holatgacha kelgan mehnatlaringizni samarasini onajon bugungi shoudina kuningizda faqatgina o'zlaring bir kunlik rahmatlarni onajon mana bizning jamoamiz bilan sizga yetkazmoqchi bo'ldik. Agar mana shu hozir aytganimdek ko'nglingizga ozgina bir quvonch ulashib bugungi xursandchilik kuningizda, bugungi go'zal kuningizda sizni ozgina bir xursand qilgan bo'lsak, bizning jamoamiz a'zolarini ham bosh ko'k ketadi onajon. Bugungi shoudina kuningiz muborak bo'lsin. Duosidan g'amlar menga yo'qligiga aziz jonim ming aylansin onamning bir shodligiga shodligi dil davolarin avjida dur navolarin shodligi dil davolarin avjida dur navolarin alishmasman shodligiga alishmasman dunyolarim onamning bir shodligiga onam onam jonim onam onamning bir shodligiga onam onam jonim onam onamning bir shodligiga onamning bir shodligiga Onajon xursandmisiz?
Rahmat. İlohim mana bugungi shodonaklaringizda, kelgusi shodonaklaringizda mana oila a'zolaringiz tuyulib, mana hozir adashmasam hamkasblaringiz yoningizda ekan. Kelgusi sabab butun bandasini yig'ib kelishga harakat qilamiz. Zakariya bo'lamiz keyin. Rahmat. Qarang, bitta to'q qilib bersangiz, keyin biz qaytaramiz. Qarlarimizga ana bu. Bu yüzden sen geçti, toplamda